to'rtta bolaning ota onasi o'z uylariga qaytib kelishdi, hozir ro'zg'orlarda yashayapti. Odatdagiday o'zlarini mashg'ulotlari bilan, ya'ni uchrashdim man oila bilan, judayam bir ko'ngli g'ash bir holatda o'tirishibdi. Keyin mana o'zimizni o'zbeklarimizni bir ishga qoyil qolaman. Ular mana shu oilani borib hol ahvoldan xabardor bo'lib turishibdi. Keyin tag'in bo'lsa o'sha er xotinni o'z uylariga taklif qilib ham ko'nglini og'rashga juda harakat qilishyapti o'zbeklar. Qo'llab quvvatlashyapti demak. Endi politsiya qanday chora ko'ribdi ularga? Va politsiya konkret nimada ayblabdi ular? Ularni o'zidan bir aniq to'g'ri gap olish juda ham qiyin bo'ldi. Chunki qandaydir boshqalardan yashirish holatlari bor, ammo gazetalarda chiqqan ma'lumotlarga qaraganda aytilayotgani bo'yicha ota ona farzandni mutlaq urmagan, bunaqa holat bo'lmagan, kuch ishlatilmagan, ammo qilgan jinoyati juda ham jiddiy deb yozishyapti. Mahalliy Sunsval Titling gazetasida shunday xabarni o'qib qoldim. Ya'ni bu mahalliy matbuot jinoyat degan so'zni qo'llayaptimi? Albatta, shu jinoyat bolaga nisbatan juda jiddiy jinoyat qilgan degan, ammo urgani, so'kkani bir bunaqasi yo'q deyapti. Qanday jinoyat? Bunisi hozircha bizga noma'lum, lekin mana shu oilada bo'layotgan muammo shu qizda atrofida bo'layapti degan gumonim yo'q emas. Chunki oxirgi xabarlarga qaraganda uchta farzandni qaytarib berishar ekan o'g'il bolalarni. Xabar berishibdi ota-onaga. Ammo qizni masalasi sal qiyin bo'lib turibdi. Shuning uchun men gumon qilyapman, mana shu bolalarni tortib olish o'sha qiz atrofida bo'lyapti. Endi aka, shu muammo nimaga kelib chiqdi? Nima deb o'ylaysiz? Sof o'zingizning kuzatuvlaringizdan kelib chiqdi. Bu muammoga o'sha yerda yashayotgan boshqa nafaqat muhojir, balki muhojir musulmon bo'lgan o'zbek oilalari ham uchrashi mumkinmi? Albatta uchrashi mumkin. Bunaqa holatlar nafaqat o'zbeklar bilan bo'lyapti. Boshqa millatlarni ham, hatto shvedlarni o'zini ham bolalarini tortib olib qo'ygan holatlari bor qandaydir bir sabablar bilan. Lekin o'zbek oilalarida farzandni urish, qiynash bunaqa narsa yo'q o'zbeklarda. Bu bizlarga yot odat. Shunday bo'lishi mumkin. Aniq aytolmayman sizga, bu mani gumonim. Bo'lishi mumkin, bu qiz dugonalariga ham birortasiga qandaydir diniy libosda yurgani sababini ota-onam qo'yishmaydi deb degan qandaydir gap qilgan bo'lsa kerak va o'sha gap o'qituvchisigacha yetib borgan va u yoqdan bu analiz qilish boshlanib ketgan. Mana shunaqa bo'lishi kerak. O'sib kelayotgan bola, o'smir, bularni o'zining psixologiyasidan qarab keladigan bo'lsak, bularni hammasi ham taqvoli bo'lman degan orzu bilan yurgani yo'q. Atrof muhit baribir ta'sir qilmay qolmaydi. Shundan kelib chiqib o'zbek oilalarda qandaydir muammolar bo'ladi. Mana qiz bola bilan bo'layotgan, mana men bilganim bo'yicha o'zbek oilalarda bu uchinchi holat. Qiz bilan ziddiyat chiqqan va olib qo'yilgan. Bitta qiz qaytib keldi ro'zg'orga, o'zi qaytib keldi. Yana bitta qizni bilaman, u o'zi qaytishni xohlamadi ota-onasini oldiga, ammo u yerda ham hijob bilan, din bilan bog'liq ziddiyat yo'q edi. Ota-ona nazoratdan chiqish uchun bo'lgan harakatda unda qizlarni o'zidan chiqqan. Endi aka, xulosa qilib nima deyish mumkin endi bu oilani masalasida? Nima qilish kerak hozir? O'zbeklar jamoasi bir qanaqadir harakat qilish kerakmi? Bunaqa narsalar qaytarilmaslik uchun? O'zbek oilalari nafaqat bu bizni yashayotgan Timuromizda, u butun Shvetsiya bo'yicha harakat qilish kerak chamamda. Shunday deb o'ylayapman, bolalarni olib qo'yish holatlari takrorlanmasligi uchun o'zini qiziqishlarini himoya qilib qandaydir Riksdagga, ya'ni shved parlamentiga bular ta'sir o'tkazilish kerak va katta bir monitoring qilinishi kerak mana shu holatlar. Nima uchun bolalar olib qo'yilyapti? Agar solishtirib qaraydigan bo'lsak, tarbiyaviy tomondanda o'zbek bolalari bu mahalliy shved bolalaridan ko'ra o'tsa o'tadiki tarbiyaviy tomondan kam joyi yo'qda.